Haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida qancha chora-tadbirlar ko'rilmasin, qonun buzar haydovchilar uchun buning bari befoyda. Birgina haydovchining e'tiborsizligi tufayli insonlar hayotdan erta ko'z yumishlari yoki jiddiy jarohatlanishi mumkin. 2020 yil 13-sentyabr soat 18:30 larda Xonobod shoh ko'chasi va Alisher Navoiy ko'chalari chorrahasida Nexia va Ласетти rusumli avtomashinalarning to'qnashishi oqibatida bir nafar fuqaro og'ir jarohatlangan. Jalilov Rustan Jalilovich boshqaruvida bo'lgan 70177 SAA davlat raqami belgili avtomashinasi Xonobod shoh ko'chasi bo'ylab boshqarib kelib, Alisher Navoiy ko'chasi tomonidan harakatlanib kelayotgan Boynazarov Ilyor Shirnazar o'g'liga tegishli bo'lgan 70G313 DA davlat raqami belgili avtomashinasiga chorrahada yo'l bermasdan chapga qayrilayotgan vaqtda to'qnashib ketib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Muammoning dolzarbligi shundaki, ikki haydovchi ham jabrlanuvchiga yordam bermasdan juftakni rostlab qolishgan. Ayni damda jabrlanuvchi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Qashqadaryo filialiga 10 yelka suyagi bo'laklanib sinishi tashxisi bilan yotqizilgan. O'rta og'ir ahvolda, chap yelka suyagini bo'laklanib, 10 yelka suyagini bo'laklanib sinishi bilan birinchi yordam ko'rsatiladi. Gipsli bog'lam qo'yiladi va yotqiziladi. Bugun shu kishini operatsiyaga olyapmiz. Tezlikni oshirmang, hushyorlikni yo'qotmang deya bot takrorlanib, ogohlantirishlar berilsa-da bunga yuzaki qaraydigan haydovchilar ham yo'q emas. Unutmang, jamiyatdagi har bir insonning salomatligi uchun barchamiz birdek mas'ulmiz.